Qayerda qoldik uni? Bu yoqda ham yo'q. Qayerda? Bu yoqda ham yo'q. Alo, Alo, xotin, meni shaxsiy fikrimni ko'rmadingmi? shaxsiy fikr? Nimaga kerak bo'lib qoldi sizga? Bilasan, ishxonadaman, kerak bo'lib qolishi mumkin, xotin. Sizda shaxsiy fikr yo'q-ku? Yo'q. Shu paytgacha birovlarning fikri bilan yashadingiz-ku. Endi ham yashayvering. Yo'q. Ha? Rahmat, xotin. To'g'ri-da. Shu paytgacha birovlarning shaxsiy fikri bilan yashadim. Endi bu yoqqa shunaqa qilaman. Ha, aytgancha, bu mening birinchi shaxsiy fikrim.